Menga beradigan qizim yo'q. Hadi. O'chir! Shut up! Qura bu yerda. Yo'qol omma! Hali man isbotlayman. Qarab tur. Yomon bo'pti. Endi ham ishlab, ham o'qimoqchiman. Til o'rgangin kam bo'lmaysan. O'zi как раз IELTS ham olmoqchiman. IELTS olish uchun fundamenting zo'r bo'lishi kerak. Ingliz tilimi? Faqat Cambridge o'rtoq. Bitta o'quvchiga ikkita ustoz to'g'ri keladi. Серьезно? Ha, 11 yil ichida 100 mingdan oshiq o'quvchi chiqarishgan. Borgin чёткий bo'ladi o'rtoq. O'rtoq, man o'qiyman. Давай, Hali ko'rsatib qo'yaman. Давай, давай. To'xtamang. Hammasi joyiga tushyapti. Adanglar bilan yana bir marta gaplashib ko'rmoqchiman. Adam Amerikaga ketdilar. Ovora bo'lmang. Hammasi tugadi. Hali adang afsuslanadilar. Tabriklayman, kompaniyamizga ishga qabul qilindingiz. Bugundan ishni boshlasangiz bo'ladi. Xo'p, bo'ladi. Hurmatli driver, hammasi yaxshimi? Uyqungiz kelmayaptimi? Yo, uyqum kelmayapti-yu. Lekin yo'ldan adashdimmi deyman. Mani tanidingizmi? Yo, kimsiz? O'sha qizingizga sovchi qo'ygan betayimman. Nima? Ha, xavotir olmang, bu yo'ldan man sizni olib chiqib ketaman. Sizga hech qanaqa adovatim yo'q. 100 metrdan keyin chapga burilasiz. Chapga? Ha, bo'ldi. O'zicha bolam o'shanda gapir. Maraz, chapga yo'l yo'q ekan-ku. Ba, balamim oldim. Ey, xo'jayin, men ishdan bo'shadim. Keyin mana bu trak boshqa joyga ketib qolibdi, qarab qo'yasizmi o'ziga? It's the 10 crack commandments.